Dünyadan şu derecede uzumu tarttım ki Nazım'da dünyanın tillesi bile toprağı bir xil. Biz de şuna kadar mı? Bunda öyle karar edildi. Az maşette 100 dolar pul bulan degen olsa biz ecret olalımızda kitap kaysa, dolar kaysa. Doğru mu? Günahımızı günah deyip hız kılıyatkenimiz yok. Tanıyatkenimiz yok. Bileyatkenimiz yok. Dünya kuzumda tar korunu yaptı. Hiç kayakı sığmayan ben deyimiz o. Pişayma olay günahtan pişayma olay şuna kabul iş gerek. Hakiki tabi bana şuna kabul olay. Bizdeki kazdoblarını tabas. Doğrusu, hafı bulmayalım. Ben şahsen uzun mükün yiyem, başkalarınınkini yiyem, şuna kadar yiyem. Çünkü biz günah içinde duruyoruz, estağfurullah, estağfurullah diye varamız. Ama hazırlık payda, hakikatte, hafı bu meylik, ben uzun diyeyim, varlık için sile geçeyim. Hafı bu meylik, biz de kazzablanın tavbası. Ogah bol eylik, gözümüzü aç eylik, bu ganimet, bu gaplaram, bu vaktlaram. Akala zunnur, الاستغفار من غير إقلاع توبة الكذابين. مانا باي بس عوام توبس خاص توبس كي عندنا كي أنا أُجُنُّ جبر باسخ شيء تجا حسناتنا كورة دجال لهم توبس درجاتنا أتيا مزو ودرجاتنا حتى عوام درجات أيام يومس جناح لهم بس توبك ميت كامس بس كم مز بس حقيقة ما بوجود هذا مبالغة أتيا كنا معلومات قلت كنا أينا بس توبة مساقة دجاب كي تجا زنون مصرية تجا بلار كي صغر لب چخماسدان تروب جناحتان بطلة بتمام چخماسدان تروب استغفار أيت مغلق بو كذاب لرنك توبس بزك كذاب لرن توبس تورس خاف بو مالك ما شخصا وزن ممكن يم باشكالا نكن يم شنو قديم چونكي بس جناح يشيل تروان استغفرالله استغفرالله دايما نمس توبه قلدم توبه قلدم تلمز ورغان قوي يعني توبه توبه ديشكي لكن قلبمزه اون نرسه يوق نيگه قيردن بليمز قلبمزه يوقلغن gunoh ichida yurimiz ertaga yana bemalol kirib ketaveramiz qo'rqmaymiz o'sha gunohga jur'at qilaveramiz shunaqa masalan mana endi g'ibat yomon ekan endi hech ham qilmayman deymiz ertaga yana qilaveramiz biz kazzoblarning tavbasi ana undan keyin avomlan tavbasi keladi u nima edi gunohlardan tavba qilish biz gunohdan tavba qilayotganimiz tilimiz gapiradi xolos bizni astag'firulloh astag'firulloh g'ibat bo'lib qolmasin deb gapiraveramiz bemalol g'ibatni ham ya'ni istig'for bizni tilimizga shuncha keladigan so'z bo'lib qolgan mana arablardagi qasam oddiy so'z bo'lib qolgandek to'g'risi mana shunda degan nimani ta'kidlash uchun vallohi deydi xuddi shunga o'xshash biz ham bemalol istig'for aytarmiz astag'firulloh xudo o'zi kechirsin ammo nima uchun aytyapmiz qaysi gunohimiz uchun aytyapmiz endi o'sha gunoh qilamizmi yo'qmi o'zi shu gunohga pushaymon bo'ldikmi yo'qmi ana u tavbaku ana shunday tavba qilsak keyin avomni tavbasiga erishgan bo'lamiz ammo hozirgi paytda haqiqatda xafa bo'lmaylik man o'zimda ham borligi uchun sizlarga aytyapman xafa bo'lmaylik bizda kazzoblarni tavbasi man buni nima uchun aytyapman man o'zimni shunaqa kazzoblarni tavbasini qiladigan odamman degan nimani yoki sizlarni malomat qilish uchun emas aynan shu narsadan chiqib ketaylik deb aytyapman bu holatdan chiqib ketaylik juda bo'lmaganda avom tavbasiga o'taylik sekin sekin boshqa yo'llar ochiladi deb shunga targ'ib qilishlik uchun aytyapman bo'ldi yetar biz shu darajada yomon holatdamiz qachonki inson yomon holatdagiligini his qilsa ahvoli juda og'irligini his qilsa gunohlarga ko'milayotganini his qilsa keyin tavbaga azmi qaror paydo bo'ladi nafsimiz nima bemalol bizni xohlagan kuyimizga sola oladi ozgina uxlab ol deydi yot deydi uzoqdan dars bo'larkanmi deb baqirib qo'yadi yo'q bo'lmas ekan desa bo'ldi ana shu yetarli nimaga bo'lmas ekan man borib aniq bilaychi degan narsa yo'q chunki biz o'ralashyotibmiz har xil narsalarga biz ko'zimizni ochishimiz kerak mana hozir aytgandek bu kishi ham shoir ham aytyaptilar bu adab berib qo'yish bu gap kazzoblarni tavbasi deb turib insonni holini shundoq bayon qilib berilyaptiku o'sha odamlar uchun tanbeh berib qo'yish o'y holimiz judayam yomon ahvolimiz judayam og'ir haqiqatda ham biz rostdan qarang avoma darajasiga chiqa olmayapmiz tavba hali tavba bu birinchi manzil a olloh sari yo'lni birinchi manzili birinchi bekatida hali biz tavbada avoma darajasiga chiqa oladiganimiz yo'q gunohimizni gunoh deb his qilayotganimiz yo'q tanayotganimiz yo'q bilayotganimiz yo'q ogoh bo'laylik ko'zimizni ochaylik bu g'animat bu gaplar ham bu vaqtlar ham samiatu muhammad ibn husayn rahmulloh yaqulu samiatu النصرابازي يقول سمعت ابن يزدانيار يقول وسئل عن العبد إذا خرج إلى الله تعالى على أي أصل يخرج فقال على ألا يعود إلا إلى ما منه خرج ولا يراعي غير من إليه خرج ويحفظ سره عن ملاحظة ما تبرأ منه فقيل له هذا حكم من خرج عن وجود فكيف حكم من خرج عن عدم قال وجود الحلاوة من المستأنف عوضا عن المرارة في السالف ابن يزدانيار aytadilar ki bir banda haqida so'raldi u banda Alloh taologa chiqdi zohid bo'lib Alloh taologa tavba bilan chiqdi ala ayyi aslin yaxruju qaysi qoidaga ko'ra chiqadi bu odam deb so'raldi qaysi aslga ko'ra chiqyapti faqala ala alla yauda ila ma minhu kharaja o'zi chiqayotgan narsaga
qaytmaslikni ustida chiqadi. Gunohida, ha, gunohdan chiqdi. Alloh sari yurdi. Demak, o'sha gunohga qaytmaslik sharti bilan, sharti shuda, qaytmaslik sharti bilan chiqadi. Vala yura'ya g'ayra man ilayhi kharaja. Kim uchun chiqyapti gunohdan? Alloh uchun chiqyapti. Demak, Alloh uchun chiqayotgan bo'lsa, chiqayotganiga nisbatan boshqa birovni rioya qilmaydi. Ya'ni Allohdan boshqa hech kim rioya qilmaydi. Odamlar nima deydi, qanaqa qaraydi, qanday tushunadi, unga ahamiyati yo'q. U faqat kimga chiqayotgan bo'lsa, uni rioya qiladi, boshqa narsani nima qilmaydi? Rioya qilmaydi. Va sirrini o'zi bari bo'lgan narsalardan mulohaza qilish, o'ylashlikdan nima qiladi? Toza tutadi, muhofaza qiladi. O'zi bari bo'ldi, mana gunohdan, boshqadan, hammasidan uzoq bo'ldi odamlardan, to'g'rimi? U faqr tomon yuz, zuhud tomon yuz burdi, tarki dunyo qildi. Bu odam nima qiladi? O'zi bari bo'lgan hamma narsadan endi sirrini nima qiladi? Muhofaza qiladi, saqlaydi. O'ylamaydi, mulohaza qilmaydi. Faqila lahu, shunda so'ralgan kishiga aytildiki, haza hukmu man kharaja an wujudin. Bu vujuddan chiqqan kishining hukmidir. Vujud, ya'ni mol dunyosi bor edi, uni tark etib zuhud sari yo'nalgan kishining hukmi mana shunda. Ya'ni hech narsaga endi qaramaydi, faqat Allohga qaraydi, o'zi bari bo'lgan narsalarni umuman mulohaza qilmaydi deb tushuntirdik. U tushunarli. Chunki unda bor edi, bir narsalar bor edi, u nima bo'ldi? Endi o'shandan chiqqanining hukmini siz bayon qildingiz. Ammo fakafa hukmu man kharaja an adam. Hech narsasi yo'q odam chiqqan bo'lsa-chi? Faqrlikka. Ya'ni mol dunyosi yo'q. Bu odam endi nima asosga ko'ra chiqadi deyilsa, u kishi aytayapti, vujudul halovati fil musta'naf. Yangi kelajakda bo'ladigan narsalarni halovatini topmoqligi, ayvazan anil mirorati fis solif, o'tgan vaqtda uni achchiqligini topishlik evaziga ko'ra, ya'ni solishtirganda, qiyoslaganda. Bu degani, bu odam oldin o'zi hech narsasi yo'q edi, ammo Alloh sari chiqmagandi u. Faqat o'zi hayot shunaqa edi. Mol dunyosiz edi, kambag'al edi, faqir edi. Tushunarlimi? Va bu insonga juda og'ir, kambag'allik, faqirlik juda og'ir tushadi. Og'ir keladi, to'g'rimi? Bir narsa olib yeyman desa yeyolmaydi, bir narsa ichaman desa icholmaydi. Bir kishi uni tahqirlab ketadi, hech narsa deya olmay qolib ketaveradi. Kambag'allik juda og'ir. Oldin uni miroratini, achchiqligini totib yurgan. Endi lekin hozir ham zuhdga o'tdi, yo'q narsasidan chiqib Alloh sari yurdi va yo'lda endi ana shunda yana faqirlik kelaveradi. Ammo bunda endi u nima topadi? Halovat topadi. Chunki u kim uchun yuribdi endi? Alloh uchun yuribdi. Bu ana shu hukmga ko'ra chiqadi dedilar. Tushunarli bo'ldimi? Nariga mol mulk ichidagi odam Alloh sari mana bu ko'rinishda chiqadi. Tavbasi qanaqa bo'lishligini bayoni bo'ldi. Bu esa oldingi qiyinchiliklarni evaziga endi yaxshi halovatli kunlarni ko'radi. Holat bir xil bo'lsa-da, lekin u kim uchun chiqqandi? Alloh uchun chiqqandi. Ana shu narsa unga halovat beradi deb tushuntirdilar. Va su'ilal bo'shanjiyu rahimahulloh ani tavba faqala iza zakarta zamba summa la tajidu halavatahu inda zikrihi fahuwa tavba. Juda ham nozik, juda ham muhim gap. Tavba qiluvchilar uchun doimo qalbi taftish qilish juda ham muhim. Birinchi, o'sha unga o'xshash gunohlarni qilyapmanmi, qilmayapmanmi? Oldingi tavba qilinmagan gunohlarim bormi, yo'qmi? Ularni hammasini mulohaza qilish bilan, taftish qilish bilan birga endi ana u tavba qilgan gunohlar bor-ku, ana shu narsani ham haqiqatda tavba bo'lganmi, yo'qmi, uni ham aniqlash kerak. Bu kitobda qaysi bir yaxshilikka, ezgulikka, go'zal axloqqa chaqirilgan bo'lsa, o'sha go'zal axloqqa chaqirilish sabablarini yuzaga keltirish, uni qo'lga kiritish, shu yo'llarni o'rgatgandan keyin hosil qildimmi, yo'qmi deb aniqlash yo'llari ham o'rgatiladi. Bu joyda ham o'sha siz bir gunohdan tavba qildingiz, ha, mana qanchadan qancha gunohimiz bor, tavba qildik. O'sha tavbamiz haqiqiy tavba bo'lganmi, yo'qmi, uni qayerdan bilamiz desa aytyaptilarki, sen o'sha gunohingni eslagan paytingda uning halovatini, rohatini qalbingda topmasang, eslagan paytingda. Mana shu tavbadir dedilar. Pora olib ko'p narsaga ega bo'ldingiz, mashina oldingiz, uylanib oldingiz, boshqa bo'ldingiz va gunohligini bildingizda tavba qildingiz. O'sha paytda mazza qilgan ekanmanda deb o'ylasangiz, hal tavba qilmagan bo'lasiz. O'shani rohatini sezsangiz, his qilsangiz nima bo'lmaydi? O'sha masalan mablag' kirgan, uni orqasidan ko'p rohatlarni ko'rgansiz, o'sha narsani o'ylab mazza qilib yuborsangiz tavba bo'lmagan bo'ladi. Qalbingiz og'rinsa, eslaganda, nafratlansa, ana u tavba bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Yoki zino qilgan, yoki bir ayolga qaragan, endi haligi rohatlar, yoki haromdan bir narsani yegan, mazza narsani yegan, o'shani eslagan paytda rohat tuyadigan bo'lsa, nima ekan? Tavbasi hali haqiqiy tavba bo'lmagan. Ammo eslaganda qalbi og'risa, eslamaslikka harakat qilsa, bu uni tavbasi to'g'ri bo'lganligini ko'rsatadi. Bu alomat. Tushunarli bo'ldim? Va qala zunnun haqiqatu tavbati an taziqa alayka al-ardu bima rahabat hatta la yakuna laka qarar thumma taziqu alayka nafsuka kama akhbara Alloh ta'ala fi kitabihi bi qawlihi wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allohi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu. Biz tavbani pushaymonlik degandik.
o'sha pushaymonlik qanday bo'lishligini bayon qilib, tavbaning haqiqati mana shunday bo'ladi deb aytyaptilar. Ya'ni yer undagi bor kengliklari, bor narsalar bilan sizga tor bo'lib qolsa, hali dunyoga sig'may ketyapman deymiz-ku, shu holatni ifodalash uchun. Dunyo ko'zimga tor ko'rinyapti, hech qayoqqa sig'mayapman deymiz-ku. Pushaymonlik, gunohdan pushaymonlik shunaqa bo'lishi kerak. Haqiqiy tavba mana shunaqa bo'ladi. Yer bor kengligi bilan nima bo'lishlik kerak? Tor ko'rinish kerak. Tor bo'lib ketish kerak. La yakunu laka qaror. Qaror bu yo'q sizda, bezovtalik. Doimo tipirchilab turibsiz. Ichingiz titrab turibdi. Ana shunday holat kelishingiz kerak. Oldin yer yuzi o'zining kengligi bilan sizga tor bo'layotgan bo'lsa, endi o'zingiz o'zingizga tor bo'lib keting. O'zingiz ichingizga sig'may, ichimga sig'may ketyapman deymiz-a buni. Ichimga sig'may ketyapman. O'zim o'zimga tor bo'lib ketyapman. Sig'dirmayapti o'zimni, o'zim sig'dirmayapti. Xuddi buni Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan Tavba surasida 3 sahobiy g'azabdan qolib ketishadi-yu, Payg'ambar alayhisalom ham gaplashmaylar, sahobalar ham gaplashmaslikka buyuriladi. To Alloh taolo ularni tavbasini katta gunohda endi bu g'azabdan qolingan. To ularni tavbalarini Alloh qabul qilmaguncha hech kim gaplashmasligi, oldiga bormasligini ta'kidladilar. Ana shunda nima bo'ldi? Alloh taolo ularni holini bayon qilib aytdiki, vazoqat alayhim anfusuhum. Ularga o'zlariga tor bo'lib ketdi. O'zimga o'zim sig'mayapman degan nima holat ularda bo'ldi. Vazonnu alla malja'a minallohi illa ilayh. Allohdan qochadigan joy yo'q. Qochilsa ham faqat uni oldiga boriladi. Undan boshqa yo'l qolmadi degan o'yga borishdi. Summa taba alayhim liyatubu. Ana undan keyin tavba qilmoqliklari uchun Alloh taolo ularni tavbalarini qabul qildi. Ya'ni shunaqa so'z bor, Alloh taolo tavbani qabul qilish iroda qilsa, tavbani tilga keltirib qo'yadi, oson qilib qo'yadi. Bu degani Alloh taolo tavba qilish tavbasini qabul qilish xohlagandan bo'ladi. Summa taba alayhim liyatubu. Tavba qilmoqliklari uchun Alloh taolo ularni nima qildi? Tavbalarini qabul qildi. Mana shu holat yuzaga kelsa, bu haqiqiy pushaymonlikda haqiqiy tavba mana shu bo'ladi. Ammo boya aytganimizdek, astag'firlo, astag'firlo deb qo'yish bu tavba emas. Allohdan mag'firat so'rayman degan so'zi o'zi tavba emas. Balki ana shu hol, pushaymonlik hol unga nima bo'lishi kerak? G'olib kelishlik kerak bo'ladi. Xorisa degan sahobiy Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam undan so'raylar, shu Xorisadan. Ya Xorisa, qanday tong ottirding? Qarang, sahobiylarning qalblari shu darajada musaffo bo'lib, shu darajada tavbalari kuchli haqiqatda bo'lganki, hollari shu darajada g'olib bo'lganki, haqiqiy mu'min bo'lib men tong ottirdim, deyapti. Dadil gapiryapti. Men haq mu'min bo'lib tong ottirdim. Shunda aytdilar, har bir haqiqat o'z haqiqati bo'ladi. Bu iymoningning haqiqati nima deb so'radilar Payg'ambar alayhisalom. Shunda aytdiki, dunyodan shu darajada o'zimni tortdimki, yuz burdimki, nazimda dunyoni tillasi bilan tuproq bir xil. Bizda shunaqami? Bunda o'ylab qaraylik. Hozir mana shu yerda 100 dollar pul bo'ladigan bo'lsa, biz ajratib olamiz-da, kitob qaysi, dollar qaysi, to'g'rimi? Shu holatdamizmi? U kishi aytibdiki, tuprog'i bilan tillasini menga farqi yo'q. Men nafsimni shu darajada tiyib oldim. Iymon haqiqatini bayon qilyapti. Qarang, haqiqiy iymon shunaqa bo'ladi. Unga hech narsani qiziq qolmaydi Allohning oldida, hech narsani qiziq qolmaydi. Go'yo men endi qarang, endi bu hol bo'lganligi uchun, hol g'olib kelganligi uchun Alloh taolo ham voridlar beradi-da. Bu hadis sharif, go'yoki men Robbimning arshini ko'zimda shunda ko'rinib turgandek ko'ryapman, deb. Ya'ni bir darajatlarga erishdiki, u darajatga qandoq erishdi? Tilla bilan tuproq bir xil bo'lgandan keyin nafsiga shu darajada nafsini bo'ysundira olgandan keyin, parva qilmaydigan qilib qo'ygandan keyin nima? Alloh taolo ham beryapti. Robbimning arshini ko'z o'ngimda ko'rgandek ko'ryapman. Jannat ahli jannatda ne'matlanayotganlarni ko'ryapman. Do'zax ahli do'zaxda azob chekayotganlarni ko'ryapman. Shu darajaga chiqdim deganda arifta, falzan, san tanibsan, bilibsan, orif bo'lsan. Mana shuni lozim tut. Ya'ni nafsingni mana shunda ushlab turgin dedilar Payg'ambar alayhisalom. Ko'ryapsizmi? Mana shunaqangi haliga hol shu holatga olib keladi-da. Endi tavbadagi holga biz buni nima qildikki, misol qildikki, inson shu darajada agar qat'iyat bo'ladigan bo'lsa va qattiq pushaymonlik bo'ladigan bo'lsa, tavbasi ham shu darajaga chiqadi va tavba natijalari albatta ko'zga ko'rinadi. Tushunarlimi? Qola ibn Ato aytyaptilarki, "At-tawbatu tawbatani, tawbatul inaba va tawbatul istijaba. Inaba va tawbatul istijaba. Fa tawbatul inaba an yatuba al-'abdu khawfan min 'uqubatihi va tawbatul istijaba an yatuba haya'an min karamihi." Tavba ikki xil bo'ladi deyaptilar ibn Ato. Inobat tavbasi, istijobat tavbasi. Inobat tavbasi banda uning azobidan qo'rqqanligi uchun tavba qiladi. Istijobat tavbasi esa, ya'ni ijobat qildi. Labbay dedi. U nima desa, uni karamidan hayo qilganligi uchun tavba qiladi. Alloh taolo tinimsiz berib yotibdi bizga.
har lahzada berib yotibdi. Biz hozir sog'lom bo'lganimiz uchun, vaqtimiz bemalol bo'lganligi uchun bu ne'matlarni sezmaymiz. Oddiy vaqt o'zi qanaqa ne'mat? Tanamizdagi oddiy bitta ko'zi o'zi qanaqa ne'mat? Sog'liq o'zi qanaqa ne'mat? A'zolarning o'zi qanaqa ne'mat? Qancha ne'matlar bor-da biz? Ana shularni bilmaymiz. Agar bilsak Alloh taolaning karami qay darajada keng ekanligini ko'ramiz. Va unga muvofiq ravishda biz ibodat qila olmayotganligimiz, unga muvofiq ravishda to'at qila olmayotganligimiz his qilganligimiz uchun nima qilamiz? Tavba qilamiz. Istijobat tavbasi mana shudur. Mana payg'ambar alayhisolamni ham rivoyat qilinadi. Bir kunda payg'ambar alayhisolam 70 martadan ko'p istig'for aytar edilar. Inni la astag'firulloh va atubu ilayhi. Men bir kecha kunduzda Alloh taologa 70 marta istig'for aytib tavba qilaman dedilar. Allohumma inni astag'firuka va atubu ilayk aksara min 70 marra. Payg'ambar alayhisolam bitta majlisda mana hozir biz bir o'tirishimiz to chiqqunimizcha bitta majlis bo'lsa, bitta majlisda 70 marta istig'for aytganlarini eshitishdi. Astag'firulloh deylar, so'zlaylar, astag'firulloh deylar, ishlaylar birovlarni astag'firulloh deylar, muhokama qilishadi astag'firulloh deylar. U odamlar bizda odamlarning holidan astag'firulloh emas, o'zlarini hollaridan. Qarang qay darajada muhim. Payg'ambar alayhisolam vaholanki nima? Gunohdan bari edilar. Munazzah edilar ijmoan. Ijmoan gunoh kabiradan munazzahlar. Ala sahih sahih qavlga ko'ra esa gunoh sag'iralardan ham nimalar? Munazzahdirlar. Lekin nima qilyaptilar? Tavba qilyaptilar. U nimaniki? Istijobat tavbasi. Karamidan hayo qilganliklari uchun bu tavba bo'lgan. Va qila li abi hafsin lima yabghuzu at-ta'ibu dunya. Abu Hafsdan so'raldi. Nima uchun tavba qiluvchi dunyoni yomon ko'rib qoladi. Haqiqiy tavba qilgan odam juda ham tushkun holatga tushib qoladi. Ko'z o'ngida gunoh kelaveradi. Alloh taolo kechirdimi, kechirmadimi degan xavotir qalbini egallab olgan. Dunyodagiga ham qiziqish qolmaydi uni. Nima uchun shu yoqtirmaydi deb so'ralganda aytildi. Li'annaha darun bashara fiha zunub. Chunki u ana shu dunyoda gunoh qildi. Biz mana shu dunyoda gunoh qilyapmizmi? Demak, gunohimiz o'rni bo'lganligi uchun yoqtirmay qolinar ekanda faqila lahu fahiya aizan darun akramahullohu subhanahu fiha bitavba va holanki Alloh taolo uni bu dunyoda ana shu dunyoni o'zida tavba bilan ikrom ham qildi-ku tavba qilyapti-ku nega bunaqangi yomon ko'radi yoqtirmaydi deilsa faqol innahu minaz zambi ala yaqinin haqiqiy toib odam tavba qiluvchi odam gunohidaga yaqindadir ya'ni gunohimiz aniqda mana shu stakanni qandoq ko'rayotgan bo'lsa gunohimizni biz shundoq bilamiz borligini to'g'rimi qilganimizni agar unutmagan bo'lsak unutgan bo'lsak esdan chiqib ketadi lekin unutmagan bo'lsak bilamiz gunohimizni va min qabuli tavbati ala xatar tavbani qabul bo'lishligi borasida esa xatardadir ya'ni gumondadir bo'lganmi bo'lmaganmi bo'lganmi bo'lmaganmi qabul bo'lganmi bo'lmaganmi ana shuni o'ylab turganligi uchun demak nima bo'ladi qo'rquvda bo'ladi odam qo'rquvda bitta joydan qo'rqaversangiz ma'qullamasangiz nima bo'ladi qalbga yaqin bo'lmaydi u joy sevmay qoladi tushunarlimi demak haqiqiy tavba qiluvchini holi shundoq bo'lar ekan yomon ko'rib qolishligini bir necha sabablari bor tavba qiluvchini birinchisi uni o'sha jamoli dunyoni jamoli u o'rab olgan dunyo qamrab olgan turli xil shahovatlar aynan gunohga tushirgan narsalar shulardir masalan ayollar deysizmi boylik deysizmi odamlar bilan munosabatlar deysizmi hammasiga gunoh bo'lishligiga sabab bo'lgan ishlar hammasi shu dunyoni o'zidada bu bitta sababi ikkinchisi alloh taolo uni kam narsa deganligi qul mata'ud dunyo qalil dunyo matosi qalildir ayting ozdir alloh taolo yoqtirmaganligi mazammat qilganligi masalan payg'ambar alayhissalom aytdilarku agar dunyo alloh taoloni nazdida bir pashshani qanotiga arziganda edi kofirga bir qultum ham suv bermas edi degan hadislarga ko'ra shunga o'xshash boshqa bir hadislarda ham dunyoni mazammat qilganlar ana shuning uchun ham dunyoni yomon ko'rib qoladi chunki u tavba qilganda endi u nima uni gunohiga sababchi bo'lgan joyi xohlamaydi yoqtirmaydi chunki o'zi haqiqat o'shanda ko'rindi tavba qilganda tavba qilmaganda shahovatiga berilganda ko'rinmaydida dunyoni bunaqangi past quyi ekanligi tuban ekanligi ko'rinmaydi tavba qilgandan keyin u narsa ko'rinib qoladi yomon ko'rib qoladi yana bir sababi anna khayraha mamzujun bi sharrin va farahaha mamzujun bi tarahin va sururaha mamzujun bi hazanin va aksaru nasi mulkan laha ashaddu azaban fiha val khalifatu iza kana adilan ihtaja ila nazri fi jami biladil islam va man yuwalli alayhim va hifz amwalihim va abdanihim ya'ni mundoq qarasa dunyoni yaxshiliklari yomonligi bilan aralash xursandchiligi xafagarchilik bilan aralash mahzunlik bilan aralash odamlarni ko'pi mulkka ega bo'ladida keyin qiynalib yotadi o'sha mulkini himoya qilib asrayman deb qo'limdan chiqarib yubormayman deb qo'ldan chiqarib yuborganda kasal bo'lib mingta nimaga dardga duchor bo'lib hamma tomonni shunaqa holatda ko'radi chunki tavba qilgan odam ko'zi ochiladida hamma narsaga nisbatan oldin ko'ziga yarqirab ko'rinayotgan bo'ladi ko'ziga o'sha shahvat bo'lib ko'rinayotgan bo'ladi qiziqarli bo'lib ko'rinayotgan bo'ladi o'sha narsalar yo'qolganligi uchun mana bu haqiqatlar ko'rinadi shuning uchun demak yomon ko'rib qoladi dedilar
Alloh taolo hammalarimizni mana shunday dunyoni asl holatda ko'radigan va buning natijasida tavbaga bo'lgan bizni ogohlanishimizni ziyoda bo'lmoqligini Alloh taolodan so'raymiz. Hammalarimizni haqiqiy mana shu hozir kitobda zikrlari o'tgan holatlardagidek go'zal tavba qilmoqlikka Alloh taolo muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.